Joriy yilning 11-sentyabr kuni Toshkent viloyati Piskent tumanida yo'l patrul xizmati inspektori bilan bog'liq yo'l transport hodisasi yuzasidan Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati tomonidan ma'lumotlar berib o'tilgan edi. Ushbu ma'lumotlarga ko'ra haydovchi mast holatda ekanligi ta'kidlab o'tilgan. Lekin kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarga ko'ra haydovchi mast emasligi hushyor holatda bo'lganligini aytib o'tishgan. Ushbu holatga oydinlik kiritish maqsadida bugun biz Toshkent viloyati Piskent tumanida joylashgan tibbiyot birlashmasiga keldik va hozirda holatga oydinlik kiritamiz. Assalomu alaykum. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan, ya'ni yo'l patrul xizmati inspektorini haydovchi tomonidan urib yuborganligi va yo'l patrul xizmati inspektori vafot etganligi, lekin ushbu holatda, ya'ni haydovchini mast holatda ekanligi yuzasidan oydinlik kiritishdi, ya'ni ayrimlar mast emas, ayrimlar mast ekanligi to'g'risida gapirib o'tyapti. Shuning uchun o'sha kungi navbat shifokor tomonidan berilgan xulosada nimalar yozilgan? 2021 yil 11-sentyabr kuni siz aytgan yo'l transport hodisasi ro'y bergan. Haydovchini ichgan-ichmaganligini aniqlash uchun GAI xodimini yo'llanmasiga asosan bu yerda ekspertiza o'tkazilgan. 317-sonli bayonnomada shu ekspertizaning xulosasi navbatchi vrach tomonidan o'tkazilgan. Haydovchi Abdurasulov Shohruh Tojiddin o'g'li 92 yilda tug'ilgan. Olib kelgan paytida mastlik holatiga gumon qilib olib kelingan. Unda alkogoldan mastlik holatini klinik belgilari bo'lgan. Masalan, uni turgan joyga, vaqtga va shaxsiga bo'lgan mo'ljali buzilgan, fikrlari bog'liqligi buzilgan bo'lgan, so'zlarni noaniq talaffuz qilgan, ko'z silliq pardasi qizargan, tomonlarga qaraganda ko'zlarida nistagm aniqlangan, harakat doirasi ham buzilgan, yuz mushaklarining harakati bo'shashgan, qadam bosishlari ko'rilgan paytda chayqaladi degan xulosa berilgan. Koordinator sinamalar o'tkazilganda, ya'ni tez burilishlar bilan yurish paytida gandiraylash holatlari kuzatilgan. Romber holatida turish, to'g'ri tikka turishda chayqalgan, to'g'ri turolmaydi. Aniq harakatlarni bajarishda noaniqliklarga yo'l qo'yadi, bajara olmaydi. U yana o'zini so'ziga qaraganda spirtli ichimlik ichganligini e'tirof etgan, o'zi aytgan. Undan tashqari tekshiruvchidan chiqarilayotgan nafas Rapoport usuli yordamida tekshirilganda natija musbat bo'lgan. Barcha mana shu belgilar va tekshiruvlarga asosan navbatchi vrach tomonidan alkogoldan mastlik holati aniqlanadi degan xulosa berilgan. Bu to'g'ri xulosa. Rahmat kattakon, oydinlik kiritib berganingiz uchun.